Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'ying. Shu orqali O'zbekiston va jahon yangiliklarini birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling. O'zbekistonda yana bir ijtimoiy tarmoq bloklandi. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlarni bloklash jarayoni davom etmoqda. Bu haqda everyday.uz xabar qildi. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra TikTok, Twitter, VKontakte va Skype bloklangandan so'ng WeChat ijtimoiy tarmog'i ham bloklandi. Bloklash bo'yicha qaror Uzcom nazorat tomonidan qabul qilingan. Ta'kidlanishicha, bloklangan ijtimoiy tarmoqlar O'zbekistonda fuqarolarning shaxsiy ma'lumotlari to'g'risidagi qonun talablarini buzgan. Ta'kidlash joizki, tarmoqlarni bloklash ishlari iyul oyi boshlarida boshlanadi. O'zbekistonliklar ushbu tarmoqlarga ulanish uchun o'z gadjetlariga VPN o'rnatishmoqda. Ushbu dasturlar tarmoqlar bloklangandan so'ng eng ko'p yuklab olingan qatorda bo'lib turibdi. Qadrli tomoshabinlar va aziz muxlislar, kanalimiz analitikasini kuzatar ekanmiz, deyarli 83% tomoshabin bizni obuna bo'lmay tomosha qilar ekan. Agar kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsangiz, bu biz uchun yanayam ko'proq yangi loyihalarni qilishimizda turtki va ilhom bag'ishlardi. Va shu bilan birga siz ushbu kanalimizning rivojlanishida ulkan hissa qo'shgan bo'lardingiz.